Yurtimizda va xorijda yuz berayotgan muhim voqealar tafsilotini yangi davr sizlarga taqdim etadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyada Sherali Qo'chqorov va Laiza Nozimxonova. Dastlab ko'rsatuvimizdan o'rin olgan xabar va lavhalarning qisqacha mazmuni bilan tanishing. Namangan shahrida ko'p qavatli turar joy uylari o'z egalariga topshirildi. Yoshlar kelajagimiz davlat dasturidan foydalangan holda Bo'stonliq tumani yoshlari kichik korxona, tikuv sexi va hatto mehmonxona faoliyatini yo'lga qo'yishdi. Shu kunlarda 2-chi jahon urushi boshlanganining 80 yilligi munosabati bilan dunyoda xotira tadbirlari o'tkazilmoqda. Angliyada umumiy qiymati 6 million dollarga teng kumush tangalar topildi. Endi shu va boshqa xabarlar haqida batafsil. 28 yil tarixan kichik davrdir, ammo bu raqamning mustaqillik, ozodlik degan so'zlar bilan yonma-yon kelishi uning qadri va xalq uchun ahamiyati naqadar katta ekanligini anglatib turadi. Tan olish kerak, inson qo'yinki millat erkin bo'lmas ekan, u ertangi kuniga umid va ishonch bildira olmaydi. Mana nima uchun biz bu bayramni alohida qarshi olamiz. Albatta, ko'zida quvonch, buguni va ertasiga ishonch bo'lgan yurtdoshlarimiz xurlik ayyomini zo'r kayfiyatda nishonlashmoqda. Ushbu shukuhni respublikamizning har bir hududida sezish mumkin. Yiroqlarda do'ndirasiz yolg'onni, uchrasiz qo'ndirasiz yolg'onni. Ey tonini chappa kiygan janoblar, avval keling ko'ring O'zbekistonni. Gullayotgan, o'sayotgan eldir bu, zulmat yo'lin to'sayotgan eldir bu, inson nomin bezayotgan eldir bu. Avval keling ko'ring O'zbekistonni. Baxt va iftixor mamlakati bo'lgan jonajon O'zbekistonimiz o'zining istiqlolining 28 yillik shodiyonasini tantana qilmoqda. Hozirgi lavhamiz orqali yurtdoshlarimizning bayram kayfiyati va poytaxtimizdagi ajoyib muhit bilan sizlar bilan o'rtoqlashishni niyat qilganmiz. Qani ketdik. Inson tinchlik va istiqlol eng go'zal uch so'z shu bo'lsa kerak. Inson hamisha tinchlikka tashna bo'lib, mudom tinchlik osmonidan nafas olishga intiladi. Bu esa istiqlol ne'matidir. Yildan yilga ulg'ayib, shukuh ortib borayotgan mustaqilligimiz 28 yoshni qarshiladi. Yurtimiz ko'chalari yo'q, xiyobonlardagi rang-barang gullar, favoralardan chiqayotgan jo'shqin suvlar, yangrayotgan kuy sadolari. Yurtdoshlarimiz yuzi ko'zdagi quvonch va iftixor ana shunday go'zal manzaraga yanada chiroy baxsh etmoqda. Mustaqilligimiz 28 yilligi bilan vatandoshlarimizni chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ilohim mustaqilligimizga ko'z tegmasin, abadiy bo'lsin. Men bu sharoitlardan juda ham xursandman. Farzandlarimni yaxshi o'qishlari uchun, kamoli uchun, shu vatanimizga yaxshi o'zlarini hissalarini qo'shishlari uchun juda ko'p ishlar qilinyapti. Bu o'z mevasini berib, farzandlarimiz yaxshi inson bo'lib yetishlarini xohlayman. Vatan jonim, vatanim, ko'zim qunab ko'rganim, istiqboldan kulganim, O'zbekiston gulshanim, bahri olib bag'ringdan ulg'ayamiz. Ulg'ayaman mehringdan, vatan jonim, vatanim, ko'zim qunab ko'rganim. Tinchlikni ulug' ne'matligini buni asrab avaylashimiz kerak. Abadiy bo'lsin tinchligimiz. Mana qarang Toshkent. Mana 2 yil kelmagan o'zi qancha joy o'zgarib ketdi, qancha yangiliklar bo'libdi. Bu katta muvaffaqiyat. Men O'zbekiston bilan faxrlanaman, shunday go'zal yurtda yashayotganim bilan. Tinchlik deganda ko'z oldingizga nima keladi birinchi bo'lib? Meni ko'z oldimga ko'm-ko'k osmon, ona vatanim keladi, bog'lar keladi. Tinchlikdan asrash uchun biz yoshlar nima qilishimiz kerak? Tinchlikdan asrash uchun biz birinchi o'rinda yaxshi o'qishimiz kerak, yomon yo'llarga kirmasligimiz kerak. Keyin albatta harbiy xizmatga borishimiz kerak. Mustaqilligimizning 28 yillik shodiyonasi munosabati bilan poytaxtimizda Navro'z bog'i faoliyat boshladi. Yurtdoshlarimizni yanada maroqli dam olishlari uchun qo'shimcha sharoitlar yaratishga xizmat qiluvchi mana bu ajoyib xiyobondagi eng baland attraksiondamiz hozir va yurtdoshlarimizning bayram kayfiyatini, shahrimizdagi tinchlik, osoyishtalik, obodonchilikni, go'zallikni biz eng yuqori nuqtadan turib kuzatayapmiz. Juda ham hayajonli albatta. Bilasizmi, bir narsa maroq bag'ishlayapti. Musaffo osmonimiz, insonlarning xush kayfiyati va mana shunday go'zal binolar, go'zal shart-sharoitlar, yam yashil Toshkent har qanday insonga bir mustaqillik zavqini, tinchlikni, ne'matini yana bir karra his qilishga imkon yaratmoqda. Yangi binolar, butunlay o'zgacha qiyofa kasb etayotgan ko'chalar, xiyobonlar, bularning barchasi inson va uning baxti uchun. Tobora go'zallashib borayotgan yurtimiz har birimizdagi iftixor va g'ururni yuksaltirmoqda. Eng qadrli bayramni yana yorug' yuz bilan farovonlikda kutib olganimizga shukrlar. Yurtimiz bo'ylab hamisha tinchlik shukuhi, istiqlol sadosi, yuksalish ovozi taralsin. Jonajon O'zbekistonim, mangu bo'l omon. Donaxon Baxtiyorova, Nuriddin Qarshiyev, yoshlar.
Республикамыз мустақиллигининг 28 йиллик тантаналари Андижонда ҳам ўзига хос улуғворлик билан нишонланди. Алишер Навой номидаги маданият ва истироҳат боғининг амфитеатрида ўтказилган байрам тадбирида эътироф этилганидек, бугун эрк ва хурликни, жуда тез суръатларда давом этаётган ривожланиш ва тараққиётни ўз ҳаёт тарзида ҳис этаётган ҳар бир ҳамёртимиз энг улуғ, энг азиз айёмнинг салобатию улуғворлигини юрак-юракдан ҳис этмоқда. Истиқлол шукуҳини булай тараққиёт атаны ko'rsatib beruvchi muhim raqamlarda ham ko'rishimiz mumkin. Joriy yilda 3.2 trillion so'm miqdorida investitsiyalar o'zlashtirilib, 349 ta loyihaning ishga tushirilishiga erishildi. Natijada 8.5 mingta yangi ish o'rni yaratildi. Mustaqillik bayrami arafasida viloyatimizda 600 dan ziyod obyektlar ishga tushirildi. Shulardan 2 yirik obyektlar hisoblanadi. Imkoniyatlari cheklangan, mehnatga layoqatlari cheklangan opa-singillarimiz uchun yil boshida 650 ga yaqin uy-joylarni qurib topshirish viloyatimiz hokimi tomonidan rejalashtirilgan bo'lsa, bugungi kunning o'zida mana shunday opa-singillarimizdan 60 nafariga yangi uylarning kalitlari topshirildi. Bayram shukuhi viloyatimizning barcha qishloqlarida, tumanlarida juda ham yuqori kayfiyatda davom etmoqda. Xalqimiz o'zining bugungi kunidan, yashashidan, hayotidan mamnun. Aholini rozi qilish borasida amalga oshirilayotgan muhim islohotlar jarayonida fidoilik, tashabbuskorlik ko'rsatgan, istiqlol g'oyalarga sadoqat ruhida mehnat qilayotgan bir guruh andijonliklar prezidentimizning farmoniga asosan davlatimizning yuksak orden va medallariga sazovor bo'ldilar. Yurt taraqqiyotiga daxldorlik hissini yanada oshirgan shukuhli tantana katta bayram dasturiga ulanib ketdi. E'tiborli jihati bayram munosabati bilan tashkil etilgan mushakbozlikda nafaqat tantana ishtirokchilari, balki viloyatning ko'p sonli aholisi ko'rishga, zavqlanishga muvaffaq bo'ldi. Nargiz Ishonova, Ukirbek Uzganov, Qoshlar. Istiqlol ayyomi bu yil jonajon O'zbekistonim, mangu bo'l omon degan ezgu g'oya asosida nishonlanishi zamirida avvalo yurtdoshlarimizning vatanimizga bo'lgan mehru muhabbati va cheksiz faxru iftixori mujassam. Ayni jihat Buxoro shahridagi yoshlar markazida mamlakatimiz mustaqilligining 28 yilligiga bag'ishlangan viloyatning asosiy bayram shodiyonasida ham o'z ifodasini topdi. Dastlab yurtdoshlarimizga tabrik so'zlarini yo'llar ekan, viloyat hokimi fursat ichida hududda amalga oshirilgan ishlar haqida alohida to'xtaldi. Ta'kidlanganidek, buxoroliklar ham mustaqilligimizning qutlug' 28 yillik to'yini munosib to'yonalar bilan qarshi oldilar. Xususan, bayram arafasida viloyatning turli go'shalarida o'nlab yangi ishlab chiqarish obyektlari, savdo va maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalari, ta'lim maskanlari, turar joylar qurib bitkazildi. Albatta, barchamizni xursand qiladigan bunday o'zgarishlar ming-minglab oilalar hayotiga shodlik va baxt olib kelmoqda. Mana bizning buxoromizga ham 28-inchi marotaba mustaqillik bayrami nishonlanyapti. Buni bir o'zgacha quvonch bilan kutib olyapmizki, har yil bir-biridan o'zgacha farq qiladi. Ayniqsa mana bu keyingi 2-3 yillikdagi yutuqlarimizni aytib, uni adoga yeta olmaymiz. Mana kuni kecha viloyat mahallalar kengashiga yangi bino topshirildi. Kirib ko'rdik. Juda dil yayraydi. Bunday joylarni ko'rib, yanada yasharib ishlagin keladi. Xalqqa, vatanga, yurtga hissangni qo'shgin keladi. Vatan madhidan boshlangan kuy qo'shiqlar she'riy kompozitsiyaga, bolajonlarning chiqishiga ulanib ketdi. Havaskor va badiiy jamoalar, estrada xonandalari ijrosidagi kuy qo'shiqlar yig'ilganlarga bayram kayfiyatini ulashishdi. Yoshlar markazida hukmron shukuh qalblarga ko'chdi. Eng ulug', eng aziz ayyom tantanalari vohamizning barcha shahar va tumanlarida davom etmoqda. Shu kunlarda Farg'ona viloyatida ham hurligimiz, erkinligimiz, baxtiyor hayotimiz ulug'lanayotgan hamda tarannum etilayotgan bayram tadbirlari o'tkazilyapti. Bunyodkorlik va yaratuvchanlik hissi bilan yashayotgan har bir farg'onalik istiqlol yillarida qo'lga kiritilayotgan yutuqlarda o'zining ham hissasi borligidan g'ururlansa arziydi. Mustaqilligimizning 28 yilligiga bag'ishlangan tadbirlar yurtimizda tantanali ravishda nishonlanib kelmoqda. Farg'ona viloyatining markazida ham mana shunday tadbirlarni ko'rib o'tishimiz mumkin. Biz oilamiz bilan bu tadbirlarni nishonlagani chiqdik va kayfiyatimiz juda ham a'lo. Barcha yurtdoshlarimizga bayramni yaxshi kayfiyatda kutib olishlarini hamda osmonimiz musaffo, yurtimiz tinch bo'lishini chin qalbdan, chin yurakdan tilab qolaman.
Xalqimiz bunyodkorligi va mehnatsevarligi, yurt obodonchiligi yo'lidagi muvaffaqiyatlarimiz bayram dasturida namoyish etilgan adabiy musiqiy kompozitsiyaning bosh mavzusiga aylandi. Bayram oqshomida yangragan kuy va qo'shiqlar, ijro etilgan raqs va sahna ko'rinishlarida asosan vatanga, yurtga muhabbat, istiqlolga shukronalik tuyg'ulari aks etdi. Istiqlol bayramiga bag'ishlangan tantanalar Farg'ona viloyati bo'ylab ana shunday ko'tarinki ruhda davom etmoqda. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Ishonov, Farg'ona yoshlar. Aytish kerakki, joriy yilgi mustaqillik ayyomi sirdaryoliklar hayotida unutilmas voqealarga boy bo'ldi. Bayram oldidan ilk bor viloyatda xalqaro investitsion forum o'tkazildi va unga katta tayyorgarliklar olib borildi. Mazkur tadbir dunyo jamoatchiligi e'tiborini qozona oldi va hudud iqtisodiyotiga katta investitsiyalar keltiradigan qator shartnomalar imzolandi. Jonajon O'zbekistonni Mangubol omon degan izgu g'oyani o'zida mujassam etgan asosiy bayram tantanalarida keng jamoatchilik, korxona va tashkilot vakillari o'zlarining hidoyat va jonkarliklari bilan barchaga o'rnak bo'lib kelayotgan mahalla fuqarolar yig'ini raislari, ko'cha boshlari, namunali xonadon egalari taklif etildi. Unda gullar festivali, qushlar ko'rgazmasi va qovun sayli kabi ko'rik tanlovlarda faol ishtirok etganlarni hamda sportda yuqori natijalarga erishgan yigit-qizlarimizni taqdirlash marosimi o'tkazildi. Bu yil Turkiyaning Antalya shahrida bo'lib o'tgan Turkiya ochiq Osiyo chempionatida 3-chi o'rinni qo'lga kiritdim va bu yerdan sentyabr oyida Rossiyaning Anapa shahrida bo'lib o'tadigan Jahon Kubogiga yo'llanmani qo'lga kiritdim. Bunda albatta O'zbekistonda yoshlarga sportga berilgan e'tibor tufayli shu yutuqlarga erishdim. Kechga yaqin asosiy tantanalar viloyat amfiteatriga ko'chdi. Eng ulug', eng aziz ayyom munosabati bilan samimiy tilaklar bildirildi. Kechani yanada fayzli qilgan kuy-qo'shiqlar, o'yin-kulgi sirdaryoliklar qalbiga olam-olam taassurotlarini ulashdi. Nodira Mavlon va Xo'jakel Safarov, Sirdaryo yoshlar. Bugun Xorazm viloyatining shahar tumanlari ham ko'rkam qiyofa kasb etgan. Viloyatda eng ulug' eng aziz bayramga katta tayyorgarliklar ko'rildi. O'ziga xos me'moriy yechim va yaxlitlikka ega zamonaviy mustaqillik inshootlari qurilib, foydalanishga topshirildi. Joylarda keng ko'lamli yaratuvchanlik obodonlashtirish ishlari bajarildi. Xorazmliklar mustaqillik ayyomini ana shunday ko'tarinkilik shukronalar bilan qarshi olishdi. Urganch shahridagi Avesta bog' majmuasi, Jonajon O'zbekistonim, Mangu bo'l omon deb nomlangan tadbirda istiqlol yillarida olib borilayotgan eng ezgu amallar, tashabbuslar, bunyodkorlik, yaratuvchanlik ishlari alohida e'tirof etildi. Mustaqilligimizning 28 yilligi munosabati bilan prezident farmoniga ko'ra davlatimizning yuksak orden va medallar bilan taqdirlangan yurtdoshlarimizga mukofotlar tantanali topshirildi. Jajji bolajonlarning, sportchilarning quvnoq chiqishlari, turli millat vakillarining do'st va inoqligi, o'zbek xalqining, yoshlarning ulkan marralarini qo'lga kiritayotganligi bayram tadbirlarida o'z ifodasini topdi. Men O'z avtomotors Xorazm viloyati filiali ishlab chiqarish bo'limi boshlig'i bo'lib faoliyat ko'rsataman. Mana bugun mustaqilligimizning 28 yilligi munosabati bilan Shuhrat medali bilan 31 yoshimda taqdirlandim. Bu men uchun va menga o'xshagan yoshlar uchun katta e'tirof deb o'ylayman. Men o'z kuchim, g'ayratim, bilimim bilan shu yurtimiz ravnaq rivojlanishiga o'z hissamni qo'shaman. Shodiyonalarni kuzatar ekansiz, har bir xorazmlikning chehrasida quvonch, xursandchilikni ko'rasiz. Albatta, bunday jannat makon, tinch va osoyishta, betakror, imkoniyatlari keng vatanda yashash juda ham zavqli. San'atkorlarning dilkash ohanglari, raqqosalarning nozik harakatlari barchaga yanada jo'shqinlik, bayramona kayfiyatni ulashdi. Mustaqilligimizning 28 yilligiga boshlangan tantanalar viloyatning shahar tumanlarida davom etmoqda. Salomat Rajabova, Qamarbek Abdullayev, Xorazm yoshlar. Mustaqilligimizning 28 yillik bayram tantanalarini jizzaxliklar ham katta xursandchilik bilan qarshi olishmoqda. Bayramni munosib o'tkazish uchun Jizzax shahridagi yangidan bunyod etilgan O'rda bog'i tanlanganida ham ramziy ma'no bor. Zero bu maskan Jizzax viloyatining tarixini va zamonaviy ko'rinishini o'zida aks ettirgani bilan ahamiyatli. Bayramni nishonlash uchun viloyat faollari, fermerlar, o'qituvchilar, tadbirkorlar va yoshlar, keng jamoatchilik, shuningdek, xorijlik mehmonlar ham tashrif buyurishdi. Bayramda Jizzax viloyatining iqtisodiy o'sish sur'atlari, obod qishloq, obod mahalla, obod markaz va ilg'or hudud loyihalari asosida amalga oshirilayotgan ishlar, shuningdek, ilm-fan va ta'limda erishilayotgan yutuqlar haqida to'xtalib o'tildi. Shundan so'ng, Jonajon O'zbekistonim mangu bo'l omon shiori ostida sahnalashtirilgan musiqiy badiiy dasturga navbat berildi. Bayramga bolajonlarning sho'x kulgulari, go'zal raqslar o'zgacha kayfiyat berdi. Vatanimiz tarixi va madaniyatini aks ettiruvchi qo'shiq va raqslar, milliy folklor san'at namunalari mehmonlarga manzur bo'ldi. Tantanalarda xorijlik mehmonlar ham ishtirok etib, mustaqillik bayrami shodiyonalariga guvoh bo'lishdi.
Халқаро инвестицион форум доирасида Жизақда биринчи марта бўлишим. Форумда бунчалик кўп давлатлардан вакиллар қатнашади деб кутмагандим. Тадбир жуда яхши ташкиллаштирилган. Кейинги учрашувларни интизорлик билан кутамиз. Ушбу форум мустақиллик байрамига тўғри келганлиги ва бошқа иштирокчилар қатори ушбу байрамда қатнашаётганимдан жуда хурсандман. Халқингиз жуда меҳмондўст ва очиқ кўнгил экан. Ажойиб байрам тадбири уюштиргани учун ташкилотчиларга катта раҳмат айтаман. Халқингизга байрам муборак бўлсин. Чин маънода энг улуғ, энг азиз байрам дастури ҳар йилгидан ўзгача кайфиятда ўтди. Айниқса, шодиёна якунида уюштирилган мушак bozlik tantanalari yoddan chiqmas xotiraga aylandi desak to'g'ri bo'ladi. Namangan shahrida ham bayram munosabati bilan yangi obyektlar foydalanishga topshirildi. Ya'ni ko'p qavatli turar joy uylari o'z egalariga taqdim etildi. Har tomonlama qulay va shinam xonadonlar sohiblarining his-hayajonlari va fikrlari hozirgi lavhamizdan o'rin olgan. Insonlarning dardu tashvishlarini o'ylab yashash odamiylikning eng oliy mezonidir. Mamlakatimiz prezidentining ushbu g'oyalari kundalik turmushimizda dasturul amalga aylandi va aholining ijtimoiy zaif qatlamini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularning yillar davomida to'planib, hatto orzularini ham armonga aylantirgan jiddiy muammolarni hal etmoqda. Namangan shahridagi Yuksalish mahallasida qad rostlagan 7 qavatli 14 ta uy avvalo nogironligi bo'lgan fuqarolarga nasib etdi. Haytboy Yunusov va Fatima Karimovalar oilasi 2 yil avval turmush qurishgan va hozirgacha yotoqxonada istiqomat qilishayotgan edi. Mustaqilligimizning 28 yillik to'y arafasida esa ular o'z xonadonlariga ega bo'ldilar. 1,5 yildan beri pedagogik kollejda yotoqxonasida yashab kelganda turmush o'rtog'im bilan bunaqa chiroyli oilaga ega bo'lamiz deb xayolimizga ham kelmagandi. Boshlang'ich to'lovlarni qilib berishdi, prezidentimizga rahmat. Qo'limda hunarim bor, kasbchilik qilaman. Xudo xolasa shu oy kreditlarni vaqtida to'lashga harakat qilaman. Milliy va zamonaviy ko'rinish, kommunikatsiya va infratuzilma qulayliklariga ega bo'lgan ko'p qavatli uylar quruvchilar tomonidan qisqa fursatda sifatli qilib bunyod etildi. Har bir 2 va 3 xonadan iborat 14 ta uyga bu yil 588 ta oila ko'chib kirdi. Keyingi yildan esa mahalla hududida 16 qavatli uylar qurilishi rejalashtirilgan. E'tiborlisi tadbirda 14 ta xonadon nogironligi bor shaxslarga, 3 tasi ehtiyojmand, kam ta'minlangan oilalarga, 26 tasi ijtimoiy ko'makka muhtoj oilalarga topshirildi. Yangi uy sohiblariga xonadonlarning dastlabki to'lovlari to'langani xususida sertifikatlar va sovg'alar taqdim etildi. Aytish joiz, shaharsozlikning zamonaviy me'morchilik asoslari usulida qad rostlagan ko'rkam uylar infratuzilmaning barcha qulayliklariga qamrab olingan. Yuqori qavatlarga chiqib tushish uchun liftlar o'rnatilgan. Turar joylarning foydalanishga topshirilishi ehtiyojmand oilalar og'irini yengil qildi. Zero 2-3 xonali xonadonlarning banklarning yillik 7% miqdorida va umumiy to'lovi 20 yil muddatga imtiyozli kredit asosida berildi. 2000-yil o'zim bilib bilmagan holatda jinoyat sodir qilib 19 yil mobaynida jazo muddatini o'tadim. Jazo muddatini o'tib chiqqandan keyin jami muddat uzoq ekan. Jamiyatga singib ketish, qo'shilib ketish qiyin bo'ldi, lekin davlatimizga rahmat, ish bilan ta'minlashdi mana imtiyozli tarzda o'z joy bilan bugun mana sertifikatni topshirishdi. Keyingi hayotimni yaxshi shu jamiyatga chiroyli mehnat qilib, halol mehnatim bilan o'zimni hissamni qo'shaman deb umid qilaman. Kelgusi yildan boshlab esa ana shunday arzon va qulay bo'lgan ko'p qavatli uylar soni yanada ortadi. Bunday zamonaviy ko'rkam va havas qilsa arzugulik uylar shaharni yanada obod etadi, turmush tarzimizni tubdan yuksaltiradi. Bu kabi bunyodkorlik ishlari yuzlab oilalarga quvonch shodlik ulashmoqda, qalblarga baxtiyorlik tuyg'ularini singdirmoqda. Bu esa mamlakatimizda amalga oshirilayotgan tub islohotlarning bosh maqsadidir. Vaqtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar. To'yga to'yona deganlardek yosh va tashabbuskor tadbirkorlar ham shu kunlarda yangi korxonalarni ishga tushirishmoqda. Masalan, yoshlar kelajagimiz davlat dasturining imkoniyati yo'q imtiyozli kreditlardan foydalangan holda Bo'stonliq tumani yoshlari kichik korxona, tikuv sexi va hatto mehmonxona faoliyatini yo'lga qo'yishdi. Muxbirimiz esa ushbu yangi obyektlarning ochilish marosimlarida ishtirok etdi. Yoshlar kelajagimiz davlat dasturi amalda o'z natijasini bermoqda. Buni birgina jamg'armaning Bo'stonliq tumani filiali misolida ko'rishimiz mumkin. Ya'ni yoshlarning bandligini ta'minlash, ularning biznes tashabbuslari, startaplari, g'oyalarini amalga oshirish uchun tijorat banklari orqali yillik 7% stavka bilan imtiyozli kreditlar ajratilmoqda. Bundan unumli foydalanayotgan o'g'il-qizlar ham talaygina. Jandos Rizbekov ham ana shunday tashabbuskor yoshlardan biri. U jamg'armadan olgan imtiyozli krediti evaziga beton mahsulotlari ishlab chiqarishga jallangan kichik korxona faoliyatini yo'lga qo'ydi. Yoshlar kelajagimiz jamg'armasidan 540 million sum imtiyozli kredit oldim. Bizning korxonamiz beton mahsulotlarini ishlab chiqarishga mo'ljallangan.
Bizlar masha mablag' evaziga Turkiyadan ishlab chiqarilgan beton asbob-uskunalarini xarid qildik. Hozirda 12 ishchi o'rinni yaratib, ishchi o'rinlarda yoshlarni jalb qildik. Yoshlar kelajagimiz davlat dasturi asosida o'z tadbirkorligini boshlagan yoshlarimizdan yana biri Abror Sabriddinovdir. U mehmonxona biznesini yo'lga qo'ydi. Bo'stonliq tumanining So'lim ko'chasida joylashgan ushbu mehmonxona 15 o'ringa mo'ljallangan. Abror Sabriddinov 21 yoshda. Hali anchayin yosh bo'lishiga qaramasdan tadbirkorlikka bo'lgan qobiliyati yuqori. Inshootning ochilish marosimida u mehmonxona biznesi bo'yicha zarur ko'nikmalarni yoshlar ittifoqidan olganligini aytdi. Mehmonxonani ko'zdan kechirar ekansiz, juda shinam. Tashrif buyuruvchilar uchun barcha qulayliklar yaratilganiga guvoh bo'lasiz. Men yoshlar kelajagimiz jamg'armasidan 500 millionlik kredit oldim, 5 yil muddatga. Mehmonxonamizda 15 ta ishchi o'rinlari yaratildi. Biz turistik firmalar bilan hamkorlikni yo'lga qo'yganmiz. Kelajakda bu faoliyatni yanada kengaytirib, mehmonxona biznesi bilan mukammal darajada shug'ullanmoqchiman. Yana bir lavhamiz qahramoni Maqsuda Jo'raboyevadir. U ham jamg'arma ko'magida tikuvchilik sexini ochdi. Men yoshlar ittifoqi ko'magida tikuvchilik faoliyatini yo'lga qo'ydim. Endilikda men 30 millionlik imtiyozli kredit olmoqchiman. Buni evaziga tikuv mashinalarini sotib olamiz. Ish o'rni kengayadi, ish sur'ati oshadi. Yoshlarning mustaqil odamlari mustaqil faoliyat boshlashida ko'rinadi. Yoshlar kelajagimiz jamg'armasi tomonidan tashkil etilgan loyihalar doirasida o'z ishini topgan, hunarli bo'lgan, o'z kasbining mutaxassisi sifatida faoliyat boshlagan, turli sohalarda kimlargadir nafi tegayotgan yoshlar bitta bo'lsa ham, mingta bo'lsa ham jamiyat uchun arzigulik natija hisoblanadi. Chunki ularning bandligini ta'minlash bilan mamlakat rivojiga hissa qo'shayotganlarning safini kengaytirish mumkin. Shahribon Hojiyeva, Nurulla Xayrullayev, yoshlar. Farg'ona viloyatining Buvayda tumanida mustaqillik bayrami arafasida bir emas, 4 umumta'lim maktabi zamonaviy tarzda qad rostladi va o'quvchilar ixtiyoriga topshirildi. Buvayda tumanida mazkur yilda 3 umumta'lim maktablarda investitsion dastur asosida kapital ta'mirlash ishlari olib borildi hamda mustaqillik bayrami oldidan foydalanishga topshirildi. Tumandagi 13 maktab binosi 1983 yilda barpo etilgan bo'lib, o'qitish talabiga javob bermay qolgan edi. Davlat dasturi asosida mazkur maktabda 1 milliard 700 million so'mdan ziyod mablag' hisobiga mukammal ta'mirlash ishlari bajarildi. Maktabni foydalanishga topshirish marosimi tantanaga aylanib ketdi. Tumandagi 13 umumta'lim maktabda esa 2 milliard 166 million so'm mablag' hisobidan binoning tom qismi qayta yopildi. Isitish tizimi va binoning ichki qismi to'liq ta'mirlandi. Keng va yorug' sinf xonalari o'quvchilar ixtiyoriga topshirildi. 26 metrga 14 metr hajmdagi sport zalida sportning turli yo'nalishlari bo'yicha mashg'ulotlar olib borish imkoniyati yaratildi. Maktabimiz 2018-2019 o'quv yilida mukammal ta'mirlash ishlariga tushdi. Mana bugun hozirda maktabimiz to'liq ish faoliyatini boshladi. Muhtaram yurtboshimizda 2019 yilgi 3 avgustdagi videoselektorda ta'lim sohasiga qaratilgan e'tiborini bitta misoli tarzida butun jamoamiz mana mustaqillik bayramini xursandchiligiga yana bitta xursandchilikni guvohi bo'lib turibmiz. 8-chi umumta'lim maktabining ochilishi ham Qo'rg'oncha qishlog'i aholisi uchun bayram sovg'asi bo'ldi. 210 o'rinli maktab binosining ochilish marosimi katta bayramga aylanib ketdi. Shu kuni mahallaning yoshu qarisi tantanaga yig'ildi. Barchaning dilida, tilida bir so'z yangradi. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. O'rta qishlog'i aholisi uchun ham mustaqilligimizning 28 yilligi qo'shaloq bayramga aylandi. Mahalla hududidagi 45-chi umumta'lim maktabining boshlang'ich ta'limga mo'ljallangan 120 o'rinli yangi binosi tomonidan qurib bitkazilib, o'quvchilarga tortiq etildi. Bundan albatta mahalla aholisining quvonchlari cheksiz bo'ldi. Biz avval ikki smena bo'lib o'qirdik. Bunda juda ham o'quvchilarimiz qiynalardi, chunki darsdan keyingi bo'sh vaqtlarida to'garaklar, o'zlarini istagan fanlarni mustahkamlash bo'yicha sinfxonalar yetishmasligi yuzasidan qiynalishardi. Mana endi mana shu homiyimiz tomonidan topshirilgan bino asosida biz darsdan tashqari to'garaklar bilan shug'ullanishimiz hamda o'quvchilarimizning o'zlari qiziqqan bilimlarni yanada mustahkamlashga keng sharoitlar yaratib berildi. Bundan biz juda ham mamnunmiz. Ta'lim muassasalarining ochilish marosimlarida so'z olganlar, zamonaviy binolar qisqa fursatda sifatli qurib bitkazilganligi, endi bu maktablar mahalla yoshlarining zamon talablari darajasida bilim olib, o'z iqtidorlarini namoyon qilishlari uchun imkoniyat yaratishini ta'kidlab o'tdilar. Vohijon Qalandari, Farhodjon Nishonov, Farg'ona, yoshlar. Bizda hozircha shu. Voqealar rivojini yangi davr informatsion dasturida kuzatib boring. Mustaqilligimizning 28 yillik shodiyonalari yana bir bora muborak bo'lsin. Yana yoshlarda ko'rishguncha omon bo'ling. Xayr.